Aynı vaqtlarda Toshkent shahar Mirobod tumanida joylashgan, ko'pchilikka Uzbumgay nomi bilan tanish bo'lgan ro'yxatdan o'tkazish bo'limidamiz. Ko'pchilikning xabari bor, ijtimoiy tarmoqlarda ham tarqaldi. Transport vositasini ro'yxatdan o'tkazish yoki qayta ro'yxatdan o'tkazish masalasida endilikda fuqarolar Yunusobod tumanidagi Gvardeyskiy GAI, Mirobod tumanidagi Uzbumgay hamda Chilonzor tumanida joylashgan Sobrahimov GAIda ertalab soat 9:00 dan kech soat 24:00, ya'ni tungi 12 gacha murojaat qilishlari mumkinligi, xizmat ko'rsatilishi e'lon qilindi. Ayni vaqtlarda soatimiz 20:30. Murojaatchilarga mas'ul xodimlar tomonidan xizmat ko'rsatilishi ta'minlanmoqda. Avtomobilimni 4-5 kundan beri olib kela olmayotdim. Ish vaqtida bizda chegaralangan, 6 gacha belgilangan. Hozir mana shu kechki payt tungi 12 gacha belgilangani qulay bo'pti. Yaxshi rejalashtirishdi. Mana bizga o'xshagan davlat korxonasida ishlaydiganlarga, misol uchun ishxonamizdan keyingi anaqasida keldik. Mana mashinani ko'rib, tez hujjatlashtirib berishmoqda. Belgilangan to'lovlar amalga oshirilgandan so'ng murojaatchilarga transport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnoma hamda davlat raqam belgisi topshirilmoqda. İnternetten gördük. Keçki saat 12 gece işleşir eken. Biz hazır 21:00'da aldık. Kelganimizga 20 dakika buldu. Xodimlarga rahmat. Aynı vaxtlarda saatimiz 22:00. Murojaatchilar tashrifi devam etmoqda. Xodimlar tomonidan xizmat ko'rsatilyapti.